Quymoq bor ekan. И o'zim ekanman, akalar. Chaman bo'lib ketib qolibman, chachimni oldirsam o'zim bilmay qolaman. Betimda угри lar futbol o'ynayapti, ko'ryapsizlar. Ворота qilib olib ikki aka futbol o'ynayapti угри lar. Endi anaqa maqtanaveradigan bolalar to'g'risida ham bitta gapirib qo'ymasam bo'lmaydi. Hammani gapirdim, bittasi bola qolib ketib qoldi. Men ham meni gapirmayapsan deb ertalabdan beri telefon qilib ezib yubordi. Basharani ko'ryapsizlar, bolishga yopishib qolgan basharam. Zo'rg'a turdim. Ertalabda kofe ichsang uyquing ochiladi deydi-yu, u bekor gap ekan. Ertalabda kofe ichish uchun ertalab turish kerak ekan. U bo'lmagan gap ekan. Anaqa maqtanadigan bolalar bor. Tek qo'l bersangiz, haligi Donald Tramp meni sinfdoshim bo'lgan, Ilon Mask bilan birga karta o'ynaganman deb qo'yaveradi. Unaqa bolalarga o'ziga o'xshagan bitta bola bo'lsa bo'ldi, eshitib turadi. Boshqa hech narsa kerak emas. Прашка ni biqinidan ushlab turib, Badrinni peshonasiga shalabon qo'yganman ham deb qo'yaveradi. Cho'ntagida bir tiyin puli yo'q, ishonavering. To'rtta chaqilgan pista bor xolos cho'ntagida. Iflos.